Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Qo'qonda joylashgan qurilish texnikalar do'konimizga beton kesadigan hamda beton teshadigan apparatlarimizdan assortiment ko'rinishida yetib keldi. Bugungi video обзор larimizda shularda qisqacha video обзор i hamda narx-navolarni aytib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Do'konimizga Jeho brendidan 3000 vatli motorlar bilan jihozlangan beton teshadigan apparatimizdan olib kelib qo'yganmiz. 220 volt tokka ishlaydi. Apparatimiz 220 likkacha bo'lgan trubalarga teshik ochishga mo'ljallangan. 800 оборот ga ega bo'ladi motorlari. O'zini koronkalari komplektidan chiqmaydi. Alohida har xil koronkalardan mavjud. 83 lik, 112 lik, 168 lik размер lari mavjud. Kelib tanlab xarid qilsalaring bo'laveradi. Apparatimiz suvli variantlarda 6 oygacha garantiya beriladi. Apparatimizni bemalol olib ishlatsalaring bo'laveradi. Sifatlari zo'ridan olib kelib qo'yganmiz. Hamda beton kesadigan apparatlarimiz 30 santimetrgacha bo'lgan variantlari, o'zini pichoqlari кольцо li variantda bo'ladi. Original, armazli, chomchaga sinib ketmaydi. Pachimlikda kuchlanish beradi hamda reduktorlari katta variantda olib kelib qo'yganmiz. Motorlarini quvvati 6,5 kilovat motorlar bilan jihozlangan. Apparatimizni o'zini ichidan suv nasozlari, shlankalari, o'zini ключ lari kelib chiqadi. Bemalol регулировка larini qilib foydalansalaring bo'laveradi. Hamda motori katta, reduktori kichikroq variantlarda ham yetib kelgan. Kimga qanaqa variantidan kerak bo'ladigan bo'lsa, olib kelib qo'yganmiz. Motorlarini quvvati 8,5 kilovat motorlar bilan jihozlangan. Buni reduktori bunikiga qaraganda kichikroq variantda bo'ladi. Hamda pichoqlari ikkalasiniki ham bir xil, original, armazli bo'ladi. Bunda qo'shib beramiz o'zini pachimlik запчасть larini bonus sifatida apparatimizni xarid qiladigan klientlarimiz uchun arzon narxlarda qo'shib beramiz. Hamda o'zini shlankalari, ключ lari, garantiya qog'ozlari mavjud bo'ladi. Ko'rib turgan apparatlaringga 6 oydan garantiya beriladi. Kim shu apparatlarimizni xarid qiladigan bo'lsa, garantiyalarini yozib, chiroyli hollarda доставка larini ham qilib beraveramiz. Доставка larimiz 12 ta viloyat bo'ylab bo'ladi. Video tagida nomerlarimiz mavjud. Bemalol aloqaga chiqib, заказ berishlaring mumkin hamda apparatlarimizni to'liq ma'lumotlarini ham raqamlarga aloqaga chiqib, so'rab surishtirib olsalaring bo'laveradi. Narx-navolari telefonda bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqaverasizlar. Доставка larini qilib beraveramiz.